Tug'ilgan kun bo'lish shart emas ekanda. Mana shu musofirdagi farzandlaringizning nomidan, ayniqsa qolaversa muxlisa qizingizning nomlaridan mana shu ajoyib guldastani qabul qilasiz. Doim mana shu gullardagi ochilib yuring onajon. Mana bu shikolad ham sizga. Doim mana shularni baxtlariga sog'-salomat bo'lib yuring. Dunyo turguncha turing. Ular biz bilan bog'langan paytda shuni aytdilarki, mana onam dunyodagi tengsiz onalardan bo'ldi. Onamizning duolari sabab mana shuncha martabalarga erishib yuribmiz. Ishlarimiz yurishib ketyapti. Bundan keyin ham doim duolar qilib tursinlar. Bizlarning ishlarimiz yurishib ketsinlar. Mana shu guldastani qabul qilasiz onajon. Rahmat. Jonimga des qadirdon, ko'rmasam ko'ngil vayron. Tabarruk tanti inson, himmatimsiz onajon, farzandim deb dard topganim, to'rt tomonga talpinganim, bu dunyoda topganim, savlatimsiz onajon, rizqim qator terilgan, yurakka dard urilgan, onam bor deb kerilgan, savlatimsiz onajon, sizsiz yurak, yurakmas, sizsiz tilak, tilakmas. Farzandlaringizga jannat kerakmas. Farzandlaringiz jannatisiz onajon. Ilohim dunyo turguncha turing. Bu gullarni doim ko'bini olib yuring. Inshaalloh nasib bo'lsa tez kunlarda o'zlari ham keladilar. Bundan-da chiroyli guldastalarni sizga taqdim etadilar. Mana shu farzandlaringizning rohatini ko'rib yuring onajon. Mana shu kamerada mana o'zlari ko'ryaptilar, bu yoqdagi kameralarda ham ko'ryaptilar. Farzandlaringizga aytadigan gapingiz bo'lsa marhamat onajon. Farzandlarim boshma doim sog' bo'linglar. Hammalaringni yaxshi ko'raman. Oy ko'ribsizlar, omon bag'rimga to'lib toshib qaytinglar. Sizlar uchun doim men duodaman. Rahmat hammalaringga. Ana endi muxlisa qaysi telefonda ko'ryapsizlar? Obshidami? Ha. Aha. Assalomu alaykum. Tanijonlaringiz sog'mi? Charchamay yuribsizlarmi? Ishlaringiz zo'rmi? Musofir yurtlarda charchamay yuribsizlarmi? Endi marhamat, ajoyib tabriklarni sizlardan ham eshitamiz. Anora bibing ular. Yig'lamasdan onamizni ham yig'latmaymiz. Xursandchilik kuni bugun. Jo'rabek aka sizdan boshlaymiz birinchi. Yo kattalar ham shu yerda ekanlar mana. Rahmat aka. Xafa bo'ldilar, borib xursand qilib keling deb. Yig'lamasdan endi ajoyib tilaklaringizni eshitamiz sizdan. Tushing qanday? Rahmat. Rahmat tachalar. Rahmat. Bularni ham ko'rsating kelib. Bularni ham ko'rsat. Kim? Rahmat. Iloyim tachalar. Manam yaxshi ko'raman sizlarni. Katta o'g'ildan ham eshitamiz, u kishi kam gap, o'zlarini chetga tortib yuribdilar. Mayli bacham, doim duoda bor. Musofir yurtlarda yuribman deydi. Holimni so'rmas hech bir tirik jon. Kimga ham kerakman, sizdan da bo'lak sizni sog'indim onajon. Mana shu farzandlaringiz o'zlari nasib bo'lsa xudo xolisa niyat qilgan ekanlar sizni hojona otamizga hojota qilish niyatlari bor ekan. Tez kunlarda xudo xolisa shu niyatlariga ham sizlarni yetkazadilar. O'shanda ham bizlar xizmatda bo'laylik. O'ynab kulib ketdingizlar, o'ynab kulib kelish barchalaringizga nasib ro'z aylasin. Kelasi safar birgalikda kelib mana shu yerda ayiqchalar qilib surprizlar qilish onajonimizga nasib ro'z aylasin. Rahmat sizlarga ham. Onajon doim mana shunday kulib o'ynab yuring, farzandlaringizning rohatini ko'rib yuring. Nasib bo'lsa biz yana hali tez-tez kelib turamiz sizni xursand qilishga. Faqat yig'lamang, doim xursand bo'lib yuring onajon. Dunyo turguncha turing. Quvonch ko'z yoshlari. Mana yig'lamang.